Assalomu alaykum aziz muxlislarimiz. Vatandoshlar, Tojikistondan mehmonlarimiz kelishgan Roland Y7 olaman deb mana Akbarjon degan do'stimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zokir akamiz, ancha gaplashdi. Aziz muxlislarimiz, mana chalib beraman. Bitta Pomir qo'shiqlaridan chalib bering deyshyapti. Mana chalib beramiz. Yangi Navrutda sample'larni kirgizib tashiganman. Mana qarang, ketdi, boshlaymiz. Ketdi. Majbursizlar. Roland Y7.